Neymar, Messi va Mbappe haqida o'z fikrini bildirdi. PSG hujumchisi Neymar, Barcelona sardori Lionel Messi haqida o'z fikrini bildirdi. U bilan birga to'p tepish ajoyib tajriba bo'ldi. Biz do'stmiz. Messi men ko'rgan futbolchilar orasida eng yaxshisi. Kylian Mbappe esa futbol tarixida eng yaxshi bo'lish uchun salohiyatga ega. Ularni barcha yaxshi ko'radi. Zamonaviy futbolda birorta mashhur futbolchi yo'qki, ularni yomon ko'ruvchi muxlislar bo'lmasa, hatto Ronaldo va Messi ham bunday muxlislardan xoli emas. Shunday bo'lsa-da, ayrim futbolchilar borki, ularni butun dunyo hurmat qiladi va yaxshi ko'radi. Bugun ana shunday kam sonli futbolchilar haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. N'Golo Kanté. Kamtar, mehnatkash va oqko'ngil N'Golo Kanté haqida barcha birdek yaxshi fikrda ekanligini sezganmisiz? N'Golo amaldagi jahon chempioni g'olibi. APL chempioni bo'lishiga qaramay, maydonda ham uning ortida ham hech kim bilan janjallashmaydi va holanki u harakat qiladigan nuqtada keskinlik keragidan ortiq topiladi. Zamonaviy tayanch yarim himoyachilardan farqli o'laroq Kanté maydonda qo'pollik ishlatmasdan ham o'z ishini yuqori darajada amalga oshirishni uddalab kelmoqda. Muxlislar N'Goloni doimo o'zgacha hurmat qilib kelishgan. Andres Iniesta professional va juda kamtarin inson. Barselonaning yangi asrdagi eng kuchli ispan futbolchisi. Qo'lga kiritish mumkin bo'lgan barcha sovrinlar egasi. Aslida u erishgan yutuqlar bilan maqtanish mumkin, biroq ispaniyalik yulduz bundan mustasno. U doimo maydonda o'z ishini yuqori darajada bajarishga e'tibor qaratadi. Sadio Mane. Senegallik futbolchining qo'lida singan smartfonni ko'rgan ommaviy axborot vositalari bu mavzuni uzoq yoritishga harakat qilishdi. Haftasiga 170 ming funt maosh oladigan yigit har kuni yangi telefon olishga qodir, biroq Mane pullarni o'tkinchi havasga emas, balki boshqa bir muhim ishlarga ishlatadi. Andrea Pirlo. Kamgap va juda aqlli futbolchi uzoq muddat davomida yuqori darajasini ushlab turishni uddalay oldi. Italiyaning 3 ta grand jamoalarda to'p surganiga qaramay, uni muxlislar doimo yaxshi ko'rishdi va hurmat qilishdi. Andrea maydonda hech kim bilan tortishmas, hech qachon janjalli vaziyatlarga tushib qolmas edi. Steven Gerrard. Istanbuldagi fantastik final bosh qahramonlaridan biri. Steven Gerrard ham ushbu ro'yxatdan joy olishga 100% haqli insonlardan biri. U deyarli butun faoliyatini Liverpoolga bag'ishlabgina qolmay, Manchester United, Manchester City, Real Madrid singari jamoalarning fantastik shartnomalarini ham rad etishga qodir chinakam klub sardori edi. Katta futbolga juda erta kirib kelgan ingliz 21 asrda Liverpoolning chinakam timsoli darajasiga ko'tarildi. Afsuski, Chelsea bilan o'yindagi sirpanish bo'lmaganida u APL chempionligini ham boshi uzra ko'targan bo'lar edi. Mayli, bunisi boshqa masala. Gerrard Liverpoolga o'smirlik paytidan keldi va katta inson sifatida uni tark etdi. Setien Messi va Abidal o'rtasidagi mojaroga izoh berdi. Shubhasiz bu muhim narsalar, ammo ular menga aslo bog'liq emas. Bu narsalar o'yinchilarga imkon qadar kamroq ta'sir qilishi uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilmoqchiman. Biz ushbu vaziyatni 2 daqiqa muhokama qildik. Biz faqat o'yin haqida o'ylashimiz kerak. Shu bois men bilan faqat futbol haqida gaplashing. Qolgani meni qiziqtirmaydi, chunki ular menga yordam bermaydi, deydi Setien. UFC jangchisi qo'shiqchi 50 sentni jangga chorladi. U bitta qo'lida jang qilmoqchi. UFC jangchisi Colby Covington 50 sent sifatida tanilgan rapper Curtis Jackson bilan boks qoidalari asosida jang qilmoqchi. Men 50 sent bilan boks qoidalari asosida yulduzli jang qilmoqchiman. Unda bitta qo'limni belimga bog'lab olib ringga chiqaman. Ushbu jang uchun 1 million dollar tikaman, dedi Covington. Shu ahmoqni yana urishim shartmi? Habib hatto 100 million berishsa ham McGregor bilan jang qilmoqchi emas. UFC rahbari agarda Conor McGregor va Habib Nurmagomedovlar navbatdagi janglarda g'alaba qozonishsa, yana uchrashishlarga va'da bergandi, biroq aftidan rossiyalik sportchi irlandiyalik bilan yana bellashishni istamayapti, deb yozmoqda Live. Dog'iston o'g'lonining aytishicha, revanshdan hech bir ma'no ko'rmayapti. McGregor bilan revansh menga qiziqmas, hatto 100 million dollar taklif qilishsa ham. Buncha pulni tikish mumkin bo'lgan ko'plab sport turlari bor. Menga 100 millionni nega keragi bor? Ana bu ahmoqni yana do'pposlashim uchunmi? Degan Habib Nurmagomedov. Shahram G'iyosov vaqtiga yetib bordi. Professional bokschimiz Shahram G'iyosovning O'zbekistonda o'tgan qisqa ta'tildan so'ng
yana AQShga jo'nab ketgani haqida xabar bergan edik. Shahram Kaliforniyada bo'lib turgan boshqa professional bokschilarimiz Isroil Madrimov va Bektemir Meliqo'ziyev bilan birga mashg'ulotlarni davom ettiradi. Tez orada Shahramning navbatdagi jang sanasi ma'lum bo'ladi. Parisda Mbappeni qo'lga kiritish rejasi bor. Real prezidenti Florentino Peres PSG hujumchisi Kylian Mbappe transferini amalga oshirish rejasini ishlab chiqdi. Asning xabariga ko'ra, Peres 21 yoshli futbolchini 2021 yilning yozda o'z jamoasiga qo'shib olmoqchi. U paytga kelib, Mbappening PSG bilan shartnomasi tugashiga 1 yil qoladi. Madrid klubi Wenger uchun 150-200 million euro taklif qilishga tayyorligini bildirgan. Reja amalga oshmagan taqdirda Peres 2022 yilning yanvarini kutishni va Mbappe uchun ancha qulayroq shartnoma taklif qilishni mo'ljallagan. Mio Koulibaly'ni qo'lga kiritish maqsaddan qaytmayapti. Manchester United Napoli himoyachisi Kalidou Koulibaly'ning transferdan voz kechmoqchi emas. Daily Mail'ning qayd etishicha, Manchester United 28 yoshli senegallik futbolchini yozgi transferlar oynasida o'z safiga qo'shib olishni maqsad qilgan. Eslatib o'tamiz, Mio yanvarda Koulibaly'ni 70 million euro evaziga sotib olmoqchi bo'lgandi. Setien Messi kelajagi haqida o'zi qaror qabul qiladi. Men uning otasi emasman. Messi yetuk futbolchi, u o'zi qaror qabul qilishga qodir. Men uning hayotiga aralashmayman, chunki uning otasi emasman. Futbolchilarimni maydonda yaxshi o'ynashlari uchun harakat qilishim kerak. Messining yuzida tabassum ko'ryapman. U mashg'ulotlarga kelishni, bu yerda bo'lishni yaxshi ko'radi. Manchester Unitedning yozgi transfer oynasidagi maqsadi ma'lum. Aston Villa yarim himoyachisi Jack Grealish yozda Manchester United futbolchisiga aylanishi mumkin deb xabar bermoqda Mirror. Manbaning xabariga ko'ra, Leicester City futbolchisi James Madison klub bilan yangi shartnoma borasida kelishuvga erishgani aniq bo'lgach, qizil iblislar uchun Birmingham shahri klubi Hawbega yozgi asosiy transfer maqsadiga aylandi. Rahbariyat ushbu transfer arzonroq tushishi mumkin deb ham hisoblamoqda. Jack Grealishni Pogbaning o'rinbosari sifatida ko'rishmoqda. The Telegraph: Pochettino yozda Simeonening o'rnini egallashi mumkin. Atletico klubi yozda Simeone bilan shartnomani tugatib, Mauricio'ni olib kelmoqchi. U gol urish uchun yashaydi. Dunyo futboli yulduzlari Cristiano Ronaldo haqida. Dunyoning eng kuchli futbolchilaridan biri, Juventus hamda Portugaliya terma jamoasi a'zosi Cristiano Ronaldo 5 fevral kuni o'zining 35 yoshini qarshi oldi. Biz esa Ronaldo haqida bildirilgan eng sara fikrlarni bir sahifaga joyladik. Men ishlagan futbolchilar orasida shubhasiz eng iste'dodlisi Cristiano Ronaldodir. U Unitedning barcha buyuk o'yinchilarini ortda qoldirib ketdi. U bilan klubning faqat 2 tarbiyalanuvchisini qiyoslash mumkin. Paul Scholes va Ryan Giggs. Chunki ular ham 2-10 yillikda yuqori darajada to'p sura olgan degan Alex Ferguson. Sportingni boshqargan vaqtimda Ronaldoga doim maydonda bo'lishini aytardim. Biroq shu bilan birga ba'zi bir fintlarni tashlash kerakligini ham ta'kidlardim. Shuningdek, o'z o'yinni qaysi jihatlarni kuchaytirish kerakligini ham ertasi kuni mashg'ulotlarga keldim va bu borada birinchi bo'ldim deb o'yladim. Qarasam, Ronaldo ikki jamoadagi do'stlari bilan mashg'ulot olib borayotgan ekan. Fernando Santos, Portugaliya terma jamoasi bosh murabbiyi. Ronaldoning hozirgi darajasi tabiat bergan iqtidor emas, balki og'ir mashaqqatli mehnatlar mahsulidir. Zlatan Ibrahimovich, Milan hujumchisi. Kim Ronaldo haqida nima demasin, u buyuk, shunchaki buyuk futbolchi. Ronaldodan ko'ra balantroq sakray olgan futbolchini ko'rgan emasman. Fenomenal sportchi. Gary Lineker, Angliya terma jamoasi sobiq hujumchisi. Ronaldo futbol boyligi. Kimga futbol yoqsa, unga Ronaldoning o'yini ham yoqadi. Diego Maradona, futbol afsonasi. Messi Ronaldo borligi uchun, Ronaldo esa Messi borligi uchun eng yaxshi bo'lishga erishdi. Carlo Ancelotti, Everton bosh murabbiyi. Kiyinish xonasida oyna haqida gap ochilmasdan oldin u bilan birga bo'lish yoqimli va ajoyib edi. Ronaldoga qadar Manchester Unitedda oyna oldi David Beckhamga tegishli. Beckhamdan keyin uning o'rni Ronaldoga tegdi. Krish oyna oldiga kelgan vaqti boshqalar uning oldiga kelish haqida o'ylamasdi ham. Juda ham ko'p kutishga to'g'ri kelardi, deydi Ryan Giggs. Ronaldo gollar urish uchun yashaydi. Marcelo, Real himoyachisi.
Ronaldo qoyil maqom inson. Maydondan tashqari u hammaga yordam berishga harakat qiladi. Ayniqsa bolalarga. Uning shaxsiyatida hali ko'pchilikka ma'lum bo'lmagan xususiyatlar bor. Odamlar aslida haqiqiy Ronaldo kim ekanligini deyarli bilmaydi. U har kuni rivojlanish uchun tinmay mehnat qiladi. Shu bilan birga u juda ham saxiy inson degan Raul Albiol. Agar Ronaldoda jarohatlar bilan bog'liq muammolar bo'lmasa, u bemalol 41 yoshgacha o'ynashi mumkin. Ronaldoning boshqa futbolchilardan ajralib turadigan ko'p jihatlari bor. U hech qachon tezligi past o'yinchi bo'lmaydi. Aslida yillar o'tib futbolchilarda tezlik yo'qoladi. U esa shunchaki raqib darvozasiga yaqinroq hududda o'ynashni boshlaydi. Joao Arozu. Uning amalga oshirayotgan ishlari aql bovar qilmas darajada hayratlanarli. Uning Chempionlar Ligasidagi rekordlarni aqlga sig'dirib bo'lmaydi degan Rio Ferdinand. Men mashg'ulot o'tkazardim, chunki shunga majbur edim. U esa mashg'ulot o'tkazadi, chunki bu unga yoqadi degan Ronaldo. Ronaldo Usain Bolt hamda Roger Federerga o'xshaydi. U o'zga sayyoradan. Giorgio Chiellini, Juventus himoyachisi. Cristiano qoyil maqom futbolchi. U Real uchun sanoqsiz gollar urdi. Endi bu ishni Italiyada ham davom ettirmoqda degan Gareth Bale. Ronaldo futbol tarixidagi eng kuchli futbolchilar beshligiga kiradi. Uning iqtidoriga hech qanday shubha yo'q. Romario. Albatta Ronaldo hozir menga yetishmayapti. U Madridni yanada kuchli qilgan edi. Avval ham Real uning ketishini his qilishini aytgandim. Uning ketishini his qilmaydigan jamoaning o'zi yo'q. Kimningdir jahli chiqishi mumkin, ammo haqiqat shunday. U mavsum davomida 50 talab gol urardi. Bu esa hal qiluvchi rolni o'ynashi tabiiy edi. Butun La Ligaga Ronaldo yetishmayapti. Boisi ajoyib o'yinchilar doim qiziqarli raqobatni vujudga keltiradi, degan Lionel Messi, Barcelona hujumchisi. Ronaldoni Real tarixidagi eng yaxshi futbolchi desak, hech qanday bo'rttirish yoki mubolag'a bo'lmaydi. Realning hech bir o'yinchisi klubda hech qachon Ronaldo erishgan natijalarga erisha olmaydi. Cristiano o'zga sayyoradan. U bor, demak, gol ham bor. Noyob futbolchi degan Zinedine Zidane.